Piramid turar joy majmuasi okeli bilganingizlar deb bizga Yakkasaroy tumaniga yetib kelganmiz. Abdulla Qahhor mahallasiga bizda burch edi mana mashina vastroykamizda ikkita kvartiramiz sotilyapti korobka holatida. Manzilga aniqlik kiritsak, bu yerdan chiqar ekanmiz, Zavodskoy ko'chaga chiqamiz va shu vastroykamizdan orqasida bo'lsa Yakkasaroy notariusi joylashgan ekan. Sizlar bilan endi birgalikda kvartiralarimizni planirovkasini va narxini aytib o'tamiz. Videoga hozirdan bitta like bosib qo'yinglar. Aytganimdek, ikkita kvartiramiz sotilyapti. Bunisi 58,5, bunisi bo'lsa 98,5 metrni tashkil qiladi. Xolisilar buni okalarimizni bitta qilib ham sotib yuboraman deyotdilar. U bo'yicha ham gaplashsanglar bo'ladi. Sizlar bilan planirovkasini bo'lsa 98,5 kvadrat metrligini ko'rib chiqamiz. Kelinglar. Uyga kiruvchimiz juda ham keng, qo'lim yetmayapti to'g'risi, shu narsaga ham e'tibor berib qo'yinglar kvartira sotib o'tganda. Kirar ekanmiz, bizani chap tomonda sanuzl kutib oladi va uyimizga yurib kirsak, bu yoq tarafda xonalar joylashuvini ko'rib chiqamiz. Bu yoqda bitta katta ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona bo'ldi. Shuni oldida bo'lsa, katta uzun sanuzlimiz. Okamiz bitta narsani aytib ketdilarki, bu yoqda ikkita sanuzl qilishyapti. Bunisini o'rtadan bo'lishyapti, u yoqda ham sanuzl qilib, bu yoqda ham qilishyapti deyotdilar. Bu yoqdagi xonadan o'sha oxirdan sanuzlga eshik ochib yuborishyapti. O'shanda yotoqxonaning ichida ham sanuzl paydo bo'ldi, shun bilan deyotdilar. Menimcha yaxshi narsa. Bu tarafdan bo'lsa bitta bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va asosiy joyimiz bu yoqda bo'ldi. Kelinglar. Kattagina keng xonamiz, bu taraf oshxona bo'ladi va bu tarafda mehmonxonamiz bo'ladi. Ya'ni studiya formatda qilingan, romlarga ham e'tibor berib qo'yasizlar, termoromlardan foydalanilgan. Bu yoqda bo'lsa bizani kattagina balkonimiz bo'ladi. Okeli bu kvartiramizni 1 kvadrat uchun 1250 dollardan so'rashyapti. Ya'ni kelishtirib chiroyli narxda beraman deyotdilar. Egalarining nomerini video opisaniyasida qoldiramiz. Telefon qilib ma'lumot olasizlar.